Assalomu alaykum, solihon ajonlarim, opa-singillarim, qadrli kuzatuvchilarim. Sog'-salomat masala, sizlarga salomatlik tilagan holda bugungi vlogimni boshlayman. Tog'iga dam olgani bordik, toza havoga. Havoyim almashtirib turish juda ham yaxshi. Uje borgunimizcha ancha kech bo'lib qoldi. Inshaalloh shomgacha yetib olamiz degan umiddaman. Kecha kech bo'lib ketganiga olamadim. Juda ham qorong'i edi. Videolarga olib joylashgunimizcha yana ham qorong'i bo'lib ketdi. Ertasi kuni qisqa manzaralar bilan sizlarni bahramand qilmoqchi bo'ldim va shu dam olishimizga xos bo'lgan taom tayyorlamoqchiman. Bo'yin go'shidan qozon kabob. Juda ham mazali chiqadi. Uyda qo'y go'shtini, ya'ni dumbasini eritib olganman. Qo'y yog'i. Dumbani o'zi 1 litr yog'ga qovurib oldim. Uchta bo'yini, to'g'risini aytsam, uchalasini baravarga qilish sal qiyinroq bo'ldi menga. Balki o'rganmagan joyim bo'lganligidir, lekin sal qiyinroq bo'ldi. Bittasi oson bo'lardi. Dimlash jarayonida piyoz, pomidor, bolgarskiy sovuramiz hamda men 3,5 litr suv solgandim. Ziravorlar bilan billa 3,5 litr suvim kamlik qildi. Yana ozgina miqdorda quyib turdim. Mana shu bo'yinimizni ko'mish kerak suvimizni. Bu ovqat juda ham e'tibor talab qilmaydi. Agar o'choqda bo'lsa, olovga hamda suvga qarab turinglar, chunki o'choqning harorati baland, suv qurib ketmasligi kerak. Ovqatimizni dimlab qo'ydik mana. Abetda tayyorlayotgan bo'lsam, inshaalloh kechki taomga tayyor bo'ladi. Qancha uzoq pishsa, shuncha shirali va mazali bo'ladi. Juda ham manzarasi chiroyli ekan. Biz turgan dachani yoni devorlardan shunda ko'rinib turar ekan. Qo'y qo'zilar, echkilar kamdan kam uchrataman jonivorlarni. Juda ham chiroyli manzara. Bu loyiha suv tog'dan tushib kelayotgan, erigan qorli ekan. Menimcha oxirgi qorli bo'lsa kerak, yangi qor yog'uncha juda ham ajoyib. Muzdekkina ekan. Go'shimiz deyarli tayyor bo'ldi. Endi kartoshkalarni terib olib, olovda qizartirib olamiz. Bu uslubda pishirsangiz, kartoshkani ichi xuddi pyuredek yumshoq, usti esa qarsildoq bo'lib pishib chiqar ekan. Uje kech kirib qoldi. Souslardan kartoshkamizni hamda bo'yin go'shimizni ustidan quyib yuboramiz. Pomidor hamda bolgarskiylarimizni yuvib ketgan, chunki juda ham uzoq qaynatdim. Peshin namozidan keyin boshlagan bo'lsam, mana shom namozidan keyin suzyapman. Uje vaqtini bilsanglar ham bo'ladi, ancha uzoq vaqt davomida pishdi. Ko'rinishlari juda ajoyib va ishtahochar. Albatta tayyorlab ko'ringlar. O'zingizlar istalgan ziravordan foydalansangizlar bo'ladi. Uyga kuchga to'lib, quvvatga to'lib qaytyapmiz. Yaxshi dam oldik. Hammaga tashkillashtirganlarga ham rahmat aytaman. Oilaviy bordik. Ammalar, xolalar bilan borish baribir boshqacha, ko'pchilik bilan borish. Uyga qaytishimiz ham kech bo'lib ketdi. Inshaalloh yana shomgacha uyga yetib olamiz degan umiddaman. Va uyga qaytib kelganimizdan keyin etib o'tganimdek kuchga to'lib qaytib oldim. Endi shakarob tayyorlaymiz. Juda ham ajoyib va mazali salat. Barcha taomlarga ideal darajada garnir bo'ladi. Qishda juda ham mazali bo'ladi. Quruq lamonlar bilan kartoshka palov deysizlar, moshkichirimi, oshlami juda ham mazali bo'ladi. Retseptini qoldirdim. Pomidorlarimizni yaxshilab yuvib, tozalab olamiz. Sveji, g'arq pishgan qattiq-qattiq pomidordan foydalanavoringlar, chunki bu shakarobimiz ko'p qaynamaydi, shuning uchun qattiq-qattiqlar bo'lish kerak. Mana pomidorimizni ko'rib turganingizda yiri-yiri, xuddi o'zimizni achichuvimizga to'ralgandek qilib yiri-yiri qilib to'raymiz. Bolgarskiylarimizni ham ovqatga to'raydigandan sal yiriroq to'lab olamiz. Hamda pomidorlarimizni ustiga qo'shib olamiz. Tuzini etmayman, o'zingizlar tabiylarga qarab qo'shaveringlar. Men misol uchun etsam grammini sizlarga pastlik yoki balandlik qilishi mumkin. Shuning uchun o'zingizlar normani olsanglar bo'ladi. Hamda bir bog' ukropimizni qo'shib yuboramiz.
va yaxshilab aralashtirib olamiz. Bir xil bo'lib hammasi aralashishi kerak. Albatta tuz solishim esdan chiqmasin. Mana tuz solib olaman. Hamda kimdir nima desa bo'ladi, sal sho'rtangini yeyishni xohlaydi, kimlardir tuzini pastroq yeyishni xohlaydi. Bu o'zingizlarni xohishingizga qarab. Yaxshilab aralashtirib olamiz. Gazga qo'yishimizdan oldin aralashtirib olaman. Ahamiyat bergan bo'lsangiz, chiroyli qilib aralashtirib olamiz. Ehtiyotkorlik bilan pomidorlari juda ham ezilib ketishi kerak emas. Aralash jarayonida aralashdi mana. Endi gazga qo'yib olamiz. Va qaynab chiqishini kutamiz. Qaynab chiqqandan keyin yana 10 daqiqa davomida qaynatib olamiz. Qaynab chiqyapti uje. Yaxshilab qaynab olish kerak. Aytib o'tganimda yana bir marta takrorlayman. Shakarobimiz qaynab chiqqandan keyin xomachuchugimiz yana 10 daqiqa davomida qaynatib olamiz. Hamda yaxshilab yuvib, tozalangan, sterillangan bankalarimizga solib, yopib olamiz. Yopib bo'lganimizdan keyin adyolga bir kunga o'rab qo'yamiz. Chunki bu juda kam qaynadi, shuning uchun o'rashimiz obязательно shart. Agar ikra yoki boshqacha salat bo'lganda ko'proq qovurilib yoki qaynatilganda o'rashimizga hojat bo'lmasdi. Bu tez tayyor bo'lgani uchun albatta aynib qolmasligi uchun o'rab qo'yishimiz kerak. 24 soatdan keyin ochib, olib qo'ysak bo'ladi. Juda ham mazali salat, juda ham foydali desa ham bo'ladi. Hammaga birdek yoqadigan, eng yaxshi ko'rgan salatlarimdan biri qishki. Juda ham mazali salat. Albatta tayyorlab ko'ringlar. Buni yosh qizaloqlarimiz ham albatta uddalaydi. Yaxshilab o'rab qo'yamiz 24 soatga va salatimiz tayyor bo'ladi. Qish uchun ham qo'ysak bo'ladi. Shu bilan bugungi vlogimni yakunlayman. Xayr, salomat bo'linglar.